Assalamu alaikum. Hoş geldiniz kanalımızga. Ana bugünkü kunda ham boshlab oldik. Alhamdulillah bugün shanba. Shanba yakshanba bizda oilaviy. Kunamiz. Bugun birinchi mashinani yuvishdan boshlaymiz kunimizni. Keldik. Mashinani yuvamiz hozir. Bizniki oylik ulanganimiz uchun kartamiz oylik ulanganligi uchun shunda kirib ketamiz. Bemalol xohlagan paytda kelib yuvish mumkin. Chunki bizdan oylik to'lov olishadi. Keyin u tarafta vakuum bor. Mashinangiz ichlarini tozalashingiz mumkin va bu mashina yuvilganligini ichida hisoblanadi, alohida to'lanmaydi. Thank you.
Saqlab lisosib oldim. Endi bemalol qilinishlarim ham qisqam bo'ladi. Meni ko'rganingizlar uchun sizga rahmat. Kanalga subscribe bo'lib, obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Bye.